Hamma kutgan Tactics'imizni yana обзор larni boshladik, akalar. Oldingi kunda 440 ming so'm sotilgan modelimizni hozirgi kunda 330 ming so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. Ichini bitta ochib ko'rsatib beramiz. Juda ham baquvvat qilib ishlangan Tactics американский brend hisoblanadi, akalar. Birinchi qavatini ko'rsatamiz. Birinchi qavatini ko'ryapsizlar, akalar, mana mustahkamligini qaranglar. Ichida yacheykalari bo'ladi, o'zingizga moslab bemalol xohlaganingizcha joylashtirib olsanglar bo'ladi, akalar. Bu birinchi qavat edi, endi ikkinchi qavatini ko'rsatamiz. Ikkinchi qavatini qaranglar, akalar. Mana buni ustida og'ir bo'ladigan bo'lsa ham, mana buni sinib ketmaydi. Mana shunga стойкий bo'lib turadi, akalar. Ichi ham katta bo'ladi, ichida mana shunaqa o'zini bo'lib qo'yadigan yacheykalar bo'ladi, akalar. Xullas, narxi oldingi kunda 440 ming so'm sotilgan, hozirgi kunda 330 mingga xarid qilsanglar bo'ladi. Kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol quyidagi raqamga aloqaga chiqib olasizlar. Bundan tashqari qolganlari ham juda ham katta скидка ga tushgan. Barchasini gruppamizga joylab qo'yganmiz. Gruppamizga o'tib oladigan bo'lsanglar, barchasini narxlari bilan, rasmlarini, размер lari bilan to'liq informatsiyani olsanglar bo'ladi, akalar. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor, akalar.